Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Men ham ozaman yoki psixologik parhez kitobimizni. Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Men ham ozaman yoki psixologik parhez degan kitobni 2-chi sonli video treningini bugun 12-chi sabog'ini muhokama qilamiz. Semiz va ozg'in odamlarni fikrlashi qanaqa bo'ladi degan savollarga bugun javob beramiz. Ozg'in odamlar men ozg'in bo'lishim kerak deb fikrlaydimi? Shunaqa maqsad qo'yadimi oldilariga? Yo'q. Ular umuman oddiy yashashadi, ammo semirib ketishmaydi. Ular mana shu qadrasizlikni ichida yashashadi. Biror mazali ovqatni yemasalar xafa bo'lmaydilar. Ama ovqatdan o'zlarini butunlay cheklashmaydi. Parhez bilan ozish va tabiiy ozg'in bo'lishni farqi shunda. Tabiiy ozg'in odamlar har xil ovqatdan qoniqish hosil qilishadi. O'zingizni men ozg'in bo'lishga majburman. Men parhez tutish uchun irodali bo'lishim kerak. Degan fikrni o'rniga nazar bora olaman. Men ozg'in bo'lishga qadam qo'ygan insonman, deb ko'ring-chi. Ko'p ovqat yeb qo'yadigan odamlar ovqatning mazasidan lazzatlanib, bu lazzatni yana ham uzoqqa cho'zishni xohlaydilar. Ozg'in odamlar esa ovqat yeb bo'lganida halovat topishadi. Yeb bo'lib to'xtadim deganidan halovat oladi. Ular esa ovqat chanish, yeyish, yutish jarayonida ta'm sezib, uni uzoq cho'zish jarayonida lazzatlanadi. Insonlarni o'sha semiz insonlarni va ozg'in insonlarni ovqatlanishidagi tartib ham o'zgacha. Keling hozir o'zingizni bir tekshirib ko'rsak. Siz tartibli ovqatlanasizmi? Va tartib nima degani? Yoki palapartish ovqatlanasizmi? Palapartishlik qayerda va qachon ovqat yeyishni farqi yo'qligi. Ovqatlanish bu insonlar uchun eng oxirgi o'rinda turadi. Oson va tez ovqatlanish ularga yoqadi. Biron ish bilan shug'ullanib ham ovqat tanovul qilaverishadi. Mashina haydaganda, kompyuter oldida, televizor ko'rayotib qancha ovqat yeganini bilmay qo'yishadi. Mana shu ovqatlanish turini palapartish ovqatlanish deyiladi. Endi tunda ovqatlanish kun davomida qabul qiladigan ovqatning 50%dan ko'pini kechki payt va tundagi ovqatlanish tashkil qiladi. Kun bo'yi ovqatlanmay yurib, kechasi juda ko'p ovqat yeydigan insonlar bor. Bu insonlarni ovqatlanish tartibini tungi rejim, ya'ni kaloriyani juda ko'p qismi uyqudan oldin to'g'ri kelib qoladi. Endi shunday insonlar ham borki, do'konda ovqat sotib olayotgan paytida ham ovqat yeyishadi. Mikroto'lqinli pechda pishirilgan, muzxonada saqlangan ovqat yeydiganlar toifasi. Ular fast food ovqat yeyishadi. Ya'ni uyda tayyorlangan ovqatlardan ko'proq qismini ko'chada tayyorlangan ovqatlar yeb kunni o'tkazadigan odamlar ham bor. Bunday insonlar qisqa muddatda katta energiya olib keluvchi ovqatlar bilan tanovul qilishadi. Shuning uchun
Maşı insanlarını ham tanasının vazını kopayıp gidiyor. Semizlikke maillik payda bo'ladi. Bazı insanlar var ki meyve yeşmeydi. Bunu meyvasız rasyonlu adamlar. Palapartışı ovqatlanışını meyvasız ovqatlanış turu deb aytsagan bo'ladi. İnsan kuniga hiç bo'lmaganda 3 dona meyve yeyish kerak. Fakat kuchli ovqatlar yeyish bilan to'yadigan odamlar meyvani meyvadan zavq ola olmaydi. Meyve yeb rohatlana olmaydi. Bunda organizmga kletchatka degan mahsulot kirmaydi. Kletchatka organizmni, ayniqsa ichak sistemasini faoliyatini bir maromda ushlab turishiga hissa qo'yuvchi moddadir. Endi shunday insonlarni ko'rganmisiz? Doimo chaynalib yuradigan odamlar. Doimo chaynalib yuradigan odamlar kuniga 3 marta, 5 marta emas, 18 marta ham ovqat yeb qo'yganini bilishmaydi. Doimo bir narsani chaynashni yoqtiradilar. Ko'p va tez ovqat iste'mol qiladigan odamlar turini ham ko'rgansiz. Dasturxonda ovqat yeb bo'lgandan keyin qozonga borib, yana o'ziga ovqat suzdirib keladigan odamlarni ham ko'rgansiz. Bular nafaqat bir porsiya emas, bir necha porsiya, balkim ovqatlanish kuniga dasturxoni yig'ilmaydigan odam degan nomga ega bo'ladi. Bularni ovqat yeyishini ko'rib, go'yoki boshqalar charchab ketadi. O'zicha to'g'ri ovqatlanadigan odamlar ham bor. Doim parhezda yurib, mumkin bo'lmagan ovqatni yemaydigan, mumkin bo'lgan yegulikni shuncha ham ko'p iste'mol qiladigan odamlar ham bor. Endi mana ko'rib chiqdingiz. Palapartish ovqatlanish nima degan savolga javob berdim. Ishxonadan bugun soat 2da uyingizga keldingiz. To'g'ri, qayerga borasiz? Tushlik payti o'tib ketdi. Kechki ovqat tayyorlashga vaqtingiz bor. Tushlik payti juda ham kam ovqatlangan edingiz. Endi tushlikni o'z o'rniga qo'yib ovqat yeb olay desiz, qorningiz to'yib qolib, kechki ovqatga acha ko'p ovqat yeb qo'yasiz. Shunda organizm qaror qabul qiladi. Nima qilay degan savolga organizm javob beradi. Yoki sabr bilan javob beradi, ya'ni yetadi. Mana shu abetda yegan ovqatingni noto'g'ri baholayapsan, yetadi deydi. Yoki charchab kelding ishdan. Bir to'yib ovqatlanib olgin. Kechqurun baqir chaqir bo'lib hammaga palapatish bo'lguncha o'tirib, bir o'zing maza qilib ovqatlanib ol deydi miya. Ana shu joyda grilin bilan leptin moddasi sizni gormoni sizni nazorat qilyaptimi yoki endorfin sizga lazzat bag'ishlovchi gormonni ishlab chiqarishni bosim o'tkazyaptimi tushunib olishingiz mumkin. Hurmatli aziz do'stlarim, bugungi 12-chi sabog'imizda palapartish ovqatlanadigan odamlar haqida gaplashib oldik. Siz va sizning kun tartibingiz palapartishliklardan iborat bo'lsa, uni to'g'irlash haqida o'zingizga qaror bering. Mashqlar esa oldinda.